Assalomu alaykum, Telegram gruppamiz a'zolari va YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Mana gruppada so'ralgan o'sha mini traktorlar uchun mo'ljallangan 2 qatorli Don X selkamiz. Bu Don X selkamiz O'zbekiston firmasini selkalari. Bu selkalar Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan. Bu selkalarimizni 60, 70, 76 qator orasiga sozlab, 25 tadan 50 tagacha bo'lgan mini traktorlar uchun taqib ishlasangiz bo'ladi. Bu selkalarimiz ikkita bochkali. Birinchi oldidagi bochkasi, mana bu bochkasi dori uchun, mana bu bochkasi urug'lar uchun. Bu selkamiz paxta, makka, yer yong'oq, loviya, mosh, no'xat, semichka va soya, shunga o'xshash ekinlar barchasini ekadi. Qo'shimcha disklari bor. Mana hozir bu selkamizni qisqacha tushuntirib o'taman. Birinchi ekish joyidan boshlaymiz. Xo'sh, mana bu yerda bu ankirli hisoblanadi. Nimaga ankirli hisoblanadi deyiladi? Mana bu yerda bu qismi urug'ni ekish jarayonida yerni urug' tushish uchun chuqurni yorib berib ketadi. Keyin mana bu yerda yana bunday moslamasi bor, mana ikkita. Bu alohida, bu alohida. Bu moslamasi toshliq, kesakli joylarda mana oldi urug'ni tushadigan joyini ochib ketish uchun mo'ljallangan joyini oldiga tosh va kesaklar turib qolmasligini oldini oladi. Bu kesak va toshlarni oldinda surib berib ketadi. Mana bu yerda urug'ni ko'madigan temirlik. Bu yerda mana o'sha bir dona moslangan bittali balonchali. Bu urug' bu yerda ochib urug' tushib ketgandan keyin bunisi ko'madi, bunisi orqasidan bosib pirslab ketadi. Chuqurligini, urug' ekish chuqurligini mana bu yerdan sozlasalar ham bo'ladi. Mana 12 santimetrgacha ekadi bemalol. Bu yerdan sozlanadi. Keyin bitta narsasiga ahamiyat beringlar. Bu tomonda ham mana 1 dan 14gacha turibdi. Bu tomonida ham 1 dan 9gacha turibdi. Bu moslama faqat O'zbekiston firmasida ishlab chiqarilayotgan selkalarda mavjud. Bunamiz nima qilib beradi? Bu urug'ni katta kichikligini yopishni sozlaydi va bu joyakka urug'ni bitta, ikkitadan tushishni sozlaydigan qismi. Boshqa selkalarda ham xuddi shunday joyi bor, faqat ikkitali emas, bir tomonda bo'ladi. Bu O'zbekiston firmasida ikkitali. Keyin urug'ni santimetrlarini xo'sh, mana bu yerda zvyodochkalari bor, bular sozlaydi. Bu zvyodochkalarni qastnisini qastinga olib, nechkilik ekishdi yo nech santimetr ekishdi, mana bu yerda parametrlari bor, shablonlari. Mana bochka, urug' bochkasiga yopishtirib qo'ygan, ochilsa ko'rinadi. Shu yerdan sonra keyin xo'sh, bu o'g'it bochkasi. O'g'itini ham 1 gektarga nechkila solishdi, mana qopqon orqasida razmerlari bor. Raqamlarini bilan ko'rsatib qo'yilgan, mana ichlari. Mana bu yerda mana aytsak, bu yerda qo'shimcha disklar bor. Bu o'zida turgan diskdan tashqari mana bu yerda yana 5 xil disklari bor. 4 xil, o'zidagi bilan 5 xil bo'ladi. Bu disklar 4 qatorli selkalarimizda ham mavjud. Xo'sh, mana bu yerda, mana bu yerda, mana o'sha tepada raqamlarga qarab o'g'itni kilogrammni sozlaveradi bular. Oldi qismiga o'tamiz. Markori bor, markori hali qo'yilmagan. Markorlari silindrli. Bemalol traktorni ichidan boshqarsangiz bo'ladi. Mana bu o'g'it hisob ketadigan qismi. Originali, bu ham juda qulay ishlangan. Hali mini traktorlarga kuch kelmaydi, bemalol tukilaveradi qattiq joyga kelsa. Bu yerdan kardamlanadi, 540 ming oborot oladi. Bu selkamiz 540 oborotda ishlatasiz. Mana bu yerda vakuumi joylashgan. Ventilyatorlik, bu vakuumi mana 2 qatorligi ham katta vakuum qo'yilgan. Sababi 2 qatorligi ham katta vakuum qo'yilgan sababi mini traktorda motor oboratlari katta traktorlarga mos emas, pastroq, shuning uchun bu yerga katta ventilyator qo'ygan. Sababi havoni ko'proq surib, urug'ni yaxshi ushlash uchun mana. Bu yerda datchigi, havoni ko'rsatib turadigan datchigi. Mana bu yerda urug'ni bochkasini ochib yopilgan joyi ko'rsatib qo'yilgan qanday ishlashi. Azizlar, bu selkalarimizdan filiallarimizda SNMSda barcha filiallarda bosh ofisda Samarqand, Qashqadaryo, Buxoro, Xorazm va Vodiy filiallaridan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bu selkamizning narxi 85 million so'm. Bu narxlarda SNMSda barcha filiallardan sotib olsalar ham bo'ladi. Avval ham aytganimizdek, bunday yangiliklar birinchi SNMSda, keyin boshqalarda. Bu selkamiz 2 qatorli mini traktor uchun mo'ljallangan selkalarimiz faqat hozir SNMSda sotuvda mavjud. Boshqa kompaniyalarda, boshqa selka sotadigan firmalarda yo'q.
Bu selkalarimizdan kimga va qaysi viloyatdagi dehqon va fermerlarga kerak bo'lsa, bemalol shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, telefon orqali texnikani bemalol lizing asosida, naqd pul to'lov asosida, перечисление asosida va 1 yilga bo'lib to'lash asosida bemalol sotib olishingiz mumkin. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'lasiz.